assalomu alaykum hammaga kanalimizga xush kelibsiz bugun e'tiboringizga qovoq yog'i to'g'risidagi ma'lumotlarni taqdim etamiz qovoq yog'i avvalo bu ajoyib mahsulot organizmni allergiya va infeksiyalardan himoya qiluvchi xususiyati bilan ajralib turadi yurak qon tomirlar tizimi jigar oshqozon ichaklar faoliyati uchun juda ham foydali ozuvchilar uchun muhim bo'lgan jihati moddalar almashinuvini tezlashtiradi ya'ni metabolizmni tezlashtiradi yana xolesterinni haydaydi ichak kasalliklarini oldini oladi teri rangini sog'lomlashtiradi bundan tashqari ko'rish qobiliyatini ham yaxshilaydi organizmni mehnatga chidamliligini oshiradi yoshartiradi qarish jarayonini sekinlashtiradi qovoq yog'i miya faoliyatini yaxshilaydi xotirani va kayfiyatni yaxshilaydi trombozni oldini oladi qon quyuqlashishini me'yorida ushlaydi osteoparoz rivojlanishini oldini oladi va kalsiy organizmga singishiga yordam beradi bu jihatidan klimks yoshdagi insonlar uchun foydali qovoq yog'i qimmat yog'lardan biri hisoblanadi sotib olayotganda yaroqlilik muddati bilan birga albatta ishlab chiqarilgan vaqtga ham e'tibor berishingiz kerak uzoq vaqt saqlangan yog' organizmga zararli ta'sir ko'rsatadi bu yog'ni qorong'i joyda shisha idishda saqlash kerak sotib olayotganda agar davolanish maqsadida olayotgan bo'lsangiz albatta tarkibini o'qib ko'ring chunki ko'pchilik holatlarda qovoq yog'i pista yog'i yoki makkajoxori yog'i bilan aralashtirilgan bo'ladi qovoq yog'ini hidlab ko'rganingizda qovoqni hidi emas balki qovoq urug'ining hidi bo'lishi kerak ta'mi achchiq bo'lmasligi kerak qovoq yog'i qizdirilganda o'zidan zaharli modda ishlab chiqarib boshlaydi shuning uchun qovoq yog'i faqat sovuq holda qo'llaniladi masalan salatlarga solish mumkin ertalab och qoringa bir choy qoshiq ichish mumkin lekin davolash maqsadida qo'llayotganda albatta shifokor bilan maslahatlashishingiz kerak qovoq yog'ini teri kasalliklariga qo'llash uchun maskalar mas sifatida ishlatishingiz mumkin va makiyajni tozalash uchun qo'llash mumkin bundan tashqari qoshga surilganda esa qoshni quyuqlashtiradi